Lavanda labguldoshliklar oilasiga mansub buta yoki doim yashil chala butalar turkumi sanaladi. Lavandaning yangi top gulida 1.2-2.3% efir moyi mavjud. U parfyumeriya, oziq-ovqat sanoati, tibbiyotda keng qo'llaniladi. Lavanda yorug' sevar, qurg'oqchilikka chidamli, issiq sevar o'simlik bo'lishi bilan birga 30 daraja sovuqqa ham chidamli. Tomiri 40-50 ta uzun ipsimon ildizchalardan iborat. Tuproqqa 2 metr chuqur kirib boradi. Sershoh bir tupida 400-800 ta poya hosil qiladi. Ekilgan ko'chatlardan 2-chi yildan boshlab 20-25 yilgacha hosil olinadi. Lotin tilidan olingan lavanda atamasi yuvmoq, tozalamoq kabi ma'nolarni anglatadi. Shuning uchun lavanda bor joyda furunkulyoz, dermatit, ekzema kabi teri muammolariga va yallig'lanishlarga joy yo'q. Lavanda to'pgullarining kimyoviy tarkibi juda ham boy. Ularda efir va teri oshlaydigan moddalar, kumarin va qatron hosilalari bor. Lavandaning betakror xususiyatlaridan biri teri yog'ining ajralishini tartibga soladi va yuz terisini ortiqcha yog'lanishdan hamda teshikchalarining yopilib qolishidan saqlaydi. Terini ipakday mayin va silliq bo'lishiga yordam beradi. O'rta dengiz sohillarida lavandaning 25 dan ortiq turi uchraydi. Asosan Fransiya, Italiya, Ispaniya, Vengriya, Moldaviya, Qrim, Rossiyaning Krasnodar o'lkasida ensiz bargli lavanda turi yetishtiriladi. O'simlik umumiy qabul qilingan tasnifga ko'ra ikkita katta guruhga, ingliz va fransuz lavandalariga ajratiladi. Mutaxassislar bu gulni hidlash ruhiy bezovtalikni yo'qotib, bolalar injiqliklarini kamaytirishini, uyquni yaxshilashi va organizmdagi yallig'lanishlarni ketkazishini ta'kidlaydilar. Lavandaning yoqimli isi orom olishga chorlaydi. U tanani bo'shashtirib, uyqusizlikdan tezda forig' etadi. Asablarni tinchlantiradi. Tadqiqotlardan birining natijalariga ko'ra, imtihon oldidan lavanda yog'ini hidlash talabalarning tinchlanishiga va ortiqcha hayajonlanmasliklariga yordam berar ekan. Boshqa bir tadqiqotda esa tish shifokorining kutish xonasida tabiiy lavanda yog'i hidi taralib turganida bemorlarda qo'rquv, hayajon va asabiylashish hissiyoti kamayishi aniqlangan. Qadimgi Rimda lavandani tanaga surtishgan va bu yuqumli kasalliklardan saqlashiga ishonishgan. Turli epidemiyalar tarqalgan paytda rimliklar uylarining oldida gulxan yoqishgan va olovga lavanda gullarini tashlashgan. Zodagonlar esa antiseptik o'rniga qimmatbaho lavanda yog'idan foydalanishgan. Shuningdek, bunday choralar haqiqatdan ham katta qirg'inlardan asragani borasidagi qadimiy tarixchilarning yozma guvohliklari bizgacha yetib kelgan. Gippokrat hamda 17 asrda yashagan giyohlar bo'yicha mutaxassis Jon Parkinson lavandani barcha bosh va miya xastaliklariga qarshi ajoyib vosita deb hisoblaganlar. Bir so'z bilan aytganda, lavanda kishilarga yashashi va yaratishi uchun kuch bag'ishlagan. Eslatib o'tamiz, lavanda gulidan tayyorlangan damlamani ko'p miqdorda ichish tavsiya etilmaydi. Sababi, gul tarkibida efir yog'i ko'p va u ba'zi a'zolarga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin.